ta'lim muassasasi bu ziyo maskani. Unga qadam bosgan odam borki, faqat manfaat ko'rgan. Inson ongi va ma'naviyati yuksalishda ham, bilim va tarbiya olishda ham beqiyos dargoh bu maktabdir. Mana shunday qadrli joyini ulug'lab, obod qilish qayda-yu, uning mulkiga ko'z olaytirib talon-taroj qilish qayda. Go'yo bir kontekstda turmaydigan, qovushmaydigan jumlalar. Ammo bu haqiqat va navbatdagi lavhamizning mavzusidir. Buloq bosh tumanida istiqomat qiluvchi 5 nafar yigitlar o'z mahallasidagi ta'lim maskani uchun foydali emas, zararli ish qildilar. Ular o'zaro jinoiy til biriktirib, ta'lim maskaniga g'ayriqonuniy kirib, yashirin ravishda jihozlarni talon-taroj qilish bilan bog'liq jinoyatni sodir etdilar. 14 sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabining tadbirlar o'tkazish uchun mo'ljallangan xonasiga eshik buzish yo'l orqali g'ayriqonuniy ravishda kirib, bino ichida bo'lgan jami 14 million so'mlik 4 dona konditsioner qurilmalarini yashirin ravishda talon-taroj qilib, hodisa joyidan yashiringan. O'tkazilgan tezkor tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni 1995, 2000, 2002 yilda tug'ilgan jami 5 nafar shaxslar sodir etganligi aniqlanib, ular Jinoyat protsessual kodeksining 121 moddasi tartibida ushlanib, qamoq ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirda jinoyat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Men bu qilgan ishimni atrofimdan meni kechirishlarini olaman. Qaytib bu yo'llarga kirmayman.